an yagonamanda vipdaman nomini bilmadim qanaqadir <laughs> eng qimmat chipdaman iphone o'n besh no pro plyus klas bu qo'shiq o'zim uchun hamma uchun miksmas mani tanishadi hamma alfa delta gamma upay mani qo'limda man arendaga berganman balki o'ylashadi mani buncha yurmasa kerak tanimaganlar taib ol mana o'sha haydar erik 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 ha o'sha haydar hammaga salom sizlar bilan erik yo'qolib q yaxshi yomonga yo, qarshiman salom hammaga ]なるほど. salom sizlar bilan erik haydar do'stlar bugun erik haydar mebel olamida o'ta katta burilish qilmoqchi erik haydar farg'onada shunday quvasoyni yo'lida shunday o'ngga kirganingizda ideko nomli mebel fabrikasiga asos soldi kelishib olaylik yuragi bo'shlar qoni ochlar ikki qatlar saxari borlar og'ir gaplarda ko'tarolmaydiganlar keyin qondan qo'rqadiganlar urush janjaldan qo'rqadiganlar bo'lsa stopni bosinglarda lakni bosib chiqib ketinglar серьезный katta bolalar uchun hozir серьезный masalalar bo'ladi kelishdik o'rtoqlar xullas alo bu opani o'g'li bo'ladi haydarshoh haydarshoh телехранител oma hazillashib bo'lmaydi bu bola bilan bu bola mani shaxsiy tan soqchim gap ko'taraolmaydi man buni ham xarakteri battiki emas kelishib olaylik oldindan aytib qo'yayoma u bu ham mana shu negativ yozganni bor uyma olib chiqaveradiganlardan bittasi kelishdik a to'g'rimi to'ppa to'g'ri mana oma qattiq uradi oma yomon uradi shu urganda ham mana shu bir ko'kartirib ko'katirib shu ko'kargan joyingiz shu ko'cha kuylarda maqtanb yuraverasiz erami jiyani urudi qara chiroyli gul solib berdi deb yuraveradi shuning uchun hazillashib bo'lmaydi mayli qizishmaylik o'rtoqlar xullas tayyor bo'lsalaring erik haydardan super mega giga yangilikni yetkazib qo'ymoqchiman Aydeko mebel fabrikasi hozir man sizlarga ichkaridan ko'rsataman iydeko nima mebel nima fabrika nima nima o'zi qayerda qanaqa shok dahshat degan hozir hamma savollarga javobni olasizlar tayyormisizlar tayyormis tayyormisizlar kelaverasizlar ko'rib turibsizlar bu bizni shourimimiz bo'ladi shovrimni tushunsangiz kerak yani shovurma lavashga umuman aloqasi yo'q bu конкретны shovurim kelishdika bunga qora очки taqib qo'ydim hozir eksperiment ketyapti bu o'zim ham taqib yuribman qani mani psixologiyamga qanaqa ta'sir qilar ekan bu atrof muhitni yorqin ranglarda ko'rmasa nima bo'ladiyu yorqin rangda ko'rsa <laughs> nima bo'ladi deb shuni hozir praktiкa qilmoqchimiz shunga qarab keyin moshinaga ham o'sha tonirovkani o'shanga qarab qo'ymoqchimiz bu mavzudan chetlasmanglar karch hozir sizlarga o'rtoqlar diqqat bilan bitta bir choynak choynakda choyni qo'yib olinglar конкретно yaxshilab joylashib olinglar серьезный серьезный biznes haqida gapiraman bilasizlar manma maydachuyda uyda uyda demayman bo'ladigan tirs dirs ters matta bilasizlar kelishdika hozir подробный tushuntiraman sizlarga ikkilanmanglar hayajonlanmanglar bu nima o'zi iplos odam gapirayotganda bo'lmagin kim ha mehmonlar kelishibdi mehmonlar ha buna qarachi kim ekan kelishdika hozir an mehmonni kuzatib yuboraman keyin gaplashamiz давай нормально turinglar yo'q yo' man aytganday qilinglar bo'ldi yo'g'e manga qara sekin sekin o'zingni bosib ol ukam ergaging turibdi bu yerda ukam qoningga bir ru o'tqizib qo'y mana shu turganingda ham o'tirib yuradigan qilib qo'yaman ukam asabga tegma bo'ldi san yuklarni jo'nat bo'ldi yaga aralashma akang o'zi javob beradi a mehmonlar kelishdi kim akan ular jurnalist aka jurnalist va chaqirchi duo qilsak kimsan san iplos oldin assalomu alaykum deydi salom berishi o'rgatganmi o'qituvchilaring bo'ldi tor yo'qal o'rningdan boshqatdan salom berib kel assalomu alaykum salomat oldin salom berishni o'rgan kimsan maylimi mana shunidan foydalanib tursan hech narsasi yo'q bulardi lekin o'zidan mana shunaqa kichkina jurnalist jurnalistasi borgan gapir avvalambor suhbatimizni mana shu cho'zma o'zingchaqimabu bor yumshoq akalarngni unaga серьезны gapir nima bo'lyapti kim nima qayerda suhbatimizni mana shu oyog'ingizni joyga olishdan boshlasakgiz mani oyog'im hali birov yoqqa boqa ololmagan tushundingmi maqsadga o' kimsan sa sani kim chaqirdi hozir man borib komanda beraman k jinni qilib qoladi a mazalangni qochirib qoladi gapir tezroq ikki minut vaqting bor kamina uz uz muxbiri bahodir ziyo assalomu alaykum vaalaykum assalom xo'sh uh, bugun biz ko'plab kuzatuvchilarimizni talab va istaklariga ko'ra erik haydar nima bilan mashg'ul nimalar qilmoqda mana shunday savollarga javob topishimiz lozim va eng dolzarb masala yangi biznesga qo'l urganingiz haqidagi mish mishlar butun dunyoga tarqaldi albatta mana shu haqida bir ikki og'iz ikki og'iz emas bu haqida soatlab gapirsa bo'ladi ts kunlab oylab yillab gapirsa bo'ladi bu erik akangni uka yangi biznesi bu hozir man sanga noldan ko'rsataman nima ish bo'layotganini ukam <laughs> san birinchidan salom berishni o'rgan kelishdika <laughs> demak erik haydar nimaga o bo'lib ketdi qayerda yuribdi uydi buydi deganlarga erik haydar hech qanaqa bo'l erik haydar butun dunyo bo'yicha hamkorlar bilan gaplashib yangi mebel fabrikasiga asos asosoldi aydeko kelishdik yostiqlari bilan же tushunyapsana aydeko yostiq ham o'sha adeo mana telefoni ham ko'rib tursan. bu ham aydeko уже hamma narsa chiqarib tashlayapti şey erkik haydar kelishdika eslatib o'tishim kerak uka gapni bo'lma gapni bo'lma uka ishan buraman soqoling mo'yloving ichiga o'sadigan bo'lib qoladi asabga tegma uka oldin gapga nuqta qo'yiy keyin gapir gapir iplos Men shunchaki eslatib o'tmoqchiman toshkentdan keldik qayerdan kelsang ki manga umuman farqi yo'q Trinnat tabakadan kelmaysanmi buyuni zayrisidan kelmaysanmi uka mars yupiterlardan kelmaysanmi onadan kelmasang bo'ldi yashayverasan uka kelishdika Haydar. ber savollaringni avvalo mana shu ideko fabrikasini ichidan ko'rsak bo'ladi mebel fabrikasi hoki xotiraham fur urganmi deymana xotirangni ham aydeko mebel fabrikasi mebel fabrikasini ichidan ko'rsak bo'ladimi judayam zo tashqaridan ko'rdingi ko'rding bo'ldi endi ichidan ko'rasan bunaqa yurka ko'ryasa uka mana ichidan ko'rishni boshlad noldan hozir sanga мягкий mebelni chiqarishni o'rgataman kelishdika u erik aka e bu sekretlari ancha munchasi bilmaydi tushundinglar mana mana shu yerda ish boshlanadi любой любой mijoz aytgan dizayni bo'yicha aytgan ko'rinishi bo'yicha aytgan stilda mana shu yerda oldin andozasi eskiz chiziladi tushunyapsanl buyurtma ohi qabul qilindi tamom и manau dunyodagi nomraснок birida unga shakl beriladi sir bo'lmasa yog'ochlar qayerdan keltiriladi ukam bu yog'ochlar rossiya xitoy turkiyadan keltiriladi tushunyapsanmi toza sasna bu sasnani tushunib bilasanmi o'zi nimaligini maktabda o'qiganmisizlar ko'ryapsanmi toza sasna og'irligini ham ko'ryapsan sifatiga garantiya beriladi bu mebel boru yaki mebel mana shu materialdan qilinadi bu o'n yil yigirma yil sani qaritadi ukam tushunding nevara evara chevaralaringgacha qoladi biz qilgan mebellar bu qayerdan yoqiladi bu jinni nechinchi yilda yashayapsan o'tib ketdi u davrlar eriga keyin ishlatyapti buni un bilasanmi qayerdan kelgan batnikimas bu uka bu yupiterdan olib tushganman buni manga qara ko'ryapsanmi o'sha knopkaga ishlaydi manga qara ko'zinga ko'ryapsana tozalikni ko'ryapsanmi uka ko'ryapsana уже bitta anaqaga ishlab ketaveradi xullas eo mana shu станоyda mana metr hamma yo'g'i bor professioнальный qilib ko'chadan olib kelib aka mana shuni eplab bering shogird tushib unaqa narsa emas bu yerda o'qigan o'zini ustida ishlab diplomi bor bolalar ishlaydi bu yerda tushunayapsan keyingi bosqichga o'tamiz ikkinchi bosqichga o'tiladi tushunyapsanlar buyqda kerakli detallar kesib olingandan keyin mana mana bu yerda eskiz olinadi ужe qapiriladi tushunyapsanlar bu yerda ham qo'li gul ustalar ishlaydi muammo bo'lmaydi ukam san manga qara agar dilerlik qilmoqchi bo'lsang kim o'rtoqlar agar dillerlik qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa soqqa qilaman man normaальнiy soqa biznes qilmoqchiman desalaringiz viloyatlaringga yetkazib beriladi viloyatlarga kelib mana shu yerda o'zimizni конкретны furalar bor Trek degan narsa furalar bor hamma o'zi olib borib tonnalab tashlab beriladi hozir marsga Jupiter, saturn tushunyapsan ular trindatabaga antarktika yarim orollari okeanlarga ham okeani o'rtasidagi orollarga ham olib borib berilyapti kelishdik chunki bu ay deko nima ekan mebel fabrikasi to'g'rimi uka muammo bo'lmaydi mana mana işte shu yerda qatiriladi endi mana yerda paralonlarga o'tamiz paralon tushunasanmi uka yaxshi jurnalist bo'lmoqchi bo'lsang ukam kitob o'qi mana bu narsa parolon deyiladi mana shu narsa мягкий mebelni ichiga qo'yiladi mana mana shuni hisobiga мягкий deyiladi tushunas мягкий tushunasanmi o'zi yumshoq shu narsani yumshoq mebel bu ham kerakli shakllarda kesib kerakli joylarga tiqiladi muammo bo'lmaydi uka kimdir sanga muammo qilsa agar mebeldan manga ro'para qilib ko'rasan uka urib tishlarini tellatib yuboraman tishlari tellaydigan bo'lib qoladi mana bunaqa qilib shakllarga kiritiladi tushunyapsan har ha, xil bular ham sifatli narsalar sifatiga garantiya bo'lardi nechchi yil garantiya endi garantiya ukam yetti yildan o'n besh yilgacha endi agar o'zing o'ynab buzib qo'ymasang yan'i ham dalьsе davom etavead ham bitta ikta akalar bor olib ketib uch kunda qaytarib kelayotganlari ular nima endi ustiga chiqib irg'ib futbol o'ynaganlar ham bor tushunyapsana bu serьеzнi uyda turadi ofisda turadi mana shunaqa narsa hozir bitganini ham ko'rasan jinni bo'lib qoli ishtonlarini işte rezinasi qochib ketadi sn uka san buni bitganini ko'rgin shtonin i̇şte rezinkalari qochib ketadi ukam uni unga boru real taksida ham yetolmaysan u rezinkaga men aytyapman sanga e, mana bu narsalar bor ko'rib turibsan a mana bunaqangi yostiqlar tikiladi bunga xohlasang rasmingni tushirib beramiz xohlasang nomingni yozib beramiz tushundinga mana mana bundaqa qilib mana ideko mebel fabrikasi tushundinga mana shunaqa narsalar qilinadi ko'ryapsanmi toza jun toza teri kojalari ham bor gермaнtий любой material bor yozgi qishki to'rtta faslga moslab мягкий mebellar tikib beriladi tushunyapsana yozda tellatmaydigan tushunyapsana bahorda chiroyli havo kirib turadigan mebellar bor mana materiallari bor bu materiallar tonnalab olib kelinadi eriga akin o turkiyalardan olib keltiradida mana bunaqangi tikuv sexlarida professиональнiy xodimalarimiz chokini chokiga gulini guliga qo'yib tikib beradi kelishdik gulni hamerknda sovg'a bu tushunyapsana mana mana shu yerda qator sexda qizlar opalar o'tirib olib yengil tikadi to'g'rimi to'ppa to'g'ri tushundinga uyda uyda demaysan mana babu yerda materiallar уже mana shaklda qilib конкретный mana ko'ryapsana dizaynerlar bor bu yerda dizayngi dilshod aka sadiy akanlar emas uka dizaynerlar tushundinga mana shu yerda bir savol nimadan qilingan bu materiallar bu materiallar ukam hozir man sanga ko'rsataman bu timsoq teri любой teri bor oq ayoqni terisidan qilingan bor tarakan teri bor odamni xarakteriga moslab munchali nima bo'lsa o'shani terisidan ham qilib beraveramiz masalan yo'lbars teridan qilinganlari bor u keyin ko'rsataman ko'ryapsana rulonlab kelgan rulon ul anaodani terisidan qiling tushunyapsana akani o'zi borib bo'g'izidan olgan anakodan terisini shilib olab olgan tushundinga muammo yo'q juda yangiliklar ko. endi davom etamiz ke kel ukam ke, orqada qolma ukam tez tez, tez yurgin ukam akangni tezligini bilasan mani tezligim uka man удар otishim boru tezlikni ko'ryapsanmi birinchi o'rinda turadi ikkida miltiqda o'qib turadibu tezlik bo'yicha mana bu holatga keladi ke, tushunyapsana haligi ge ko'rgan terimiz buni ichida poralon bor chiroyli qilib аккуратный qilib tikilib и mana bu nima edi yog'och sasna esingda o'shani ustiga qoplab chiqiladi chokiga javobkan chokiga javob endi mana bu narsa dp bor ko'ryapsanmi dsп dвp bular ham banikiemas toza o'zimiznikida ishlaydi lekin materiallar bunikiema mana bitayotgan jarayon ko'ryapsana qo'lda tishda qatirlinmaydi uka professionнальный конкретный mana bunaqa narsalar olib kelib qo'ygan toza kumush quydirganman buni bozordan aka yigirma mingga bering unaqa narsa emas zavodda quydirib olib kelib ishlatyapman yog'ochni ko'ryapsan ovozni qara ko'ryapsan ko'ryapsan haqiqiy o'zi man urgan shapalaqqa boru ancha munchasi og'in edi o'n oylab o'n oylab komada yotishi kerak bu hech narsa bo'lmaydi nimaga chunki it erikti udarini ko'taryaptim bo'ldi tamomkakelihdia mana yarim chala tayyor bo'lgan mahsulot yarim tayyor mahsulot deyiladi hun hali bitmagan man sanga bitganlarini ko'rsataman xullas ukam ko'r aylan mazza qil rasmga tush uka batlarga erikdi joylariga kirish hammaga ham emas to'pni ham ukam mana shu o'zimizni teridan qilingan tushunyapsana ko'ryapsanmi haqiqiy chempionlar ligasiga mana shu to'pni so'rashgandi finalga bermadim pur yo'qol dedim tushundinga ko'rdingmi finalni kim yutdi real kim yutdi hop ko'ryapsanmi Liverpool, manchester city psj yana kim edi chelsilar yutib chiqdi to'g'rimi mana shu angliyani komandalari shu realga yutqizgan komandalarga aytmoqchiman sizlarga emas ekan realni utis bor o'zlaring o'ynab yuraveringlar real bilan hazillashmanglar realni yutish sizlarga bas ekan uka kelishdik osha liverpul deysanmi siti ve farqi yo'q realni faqat kim yutyapti to'ppa to'g'ri kelishdika manan ko'rishlaring mumkin bu tomonlar. mana oyog'ini osmonda qilib tayyor qilib qo'yganmiz bular egasi borlar bular ketadi bular Tushunyapsan-a? xorazmga toshkentga hamma joyda dilerlar bor o'rtoqlar hamma yoqda dilerlar bor ali ali alya bu bo'y joyga ber. o'zbekistonda yetkazib beriladi eng e, sizlar xohlaganaqa shaklda tayyorlab berman ko'rib turasan-a? bu yangilikk bu yangilik kelishdika kitob kofe telefon люubой narsa qo'ysang e, sen kitob qo'ymaysan chunki sen kitob o'qiydigan bola sanda обязательно telefon turadi qanaqa operatorsan ho'kiz qayerda yursin jinni sani odamingmi yo'qot unaqalarniukam qolib ketma orqada ilon terilar hali kallasini olmagan ilonlarimiz bo'ldi daanga kirib ketadi yuraverasanergaketsan xafa bo'lib endi bitgan tayyor holatini ko'rsataman orqamdan san suduraolmagine suduraluvchi ilonga o'xshab kelaveringlar tushundinga ukam endi man sanga hozir tayyor bo'lgan holatini tushuntiraman muammo yo'q uka jinni qilaman muammo qilgan uzra alyo ataylab shundaq telefon qilib olgan mani yonimdagi odam basharasilar ko'rmaydi <laughs> alyo bilge ilimmaske yomon jonga tegish chiqarish bor bo'ldi tamom asabga tegma asabimga tegma. han orqa tizzangga tepa tepaman s bundingdan suv oqadigan bo'lib qoladi asabga tema uka furani chiqarib yubor bo'ldi keyingi safar qilib qizillab qo'y. Ha, qo'yhab qilyapti dollar olaman deb bir fura dollarga pul berib yubodi hali ham o'tkazib berishaolai ko'rib turibsan bu tayyor bo'lgan narsa o'tirib ko'r ukam o'tir ko'ryapsanmi kutingga yangilik bo'lyaptimi bunaqa narsada o'tirmagansan uka mana shunaqa narsalarda o'tirgin keyingi safar tellatmaydi bu, bu toza mahsulot bu transformer degan. Tushunyapsan? bundan yomonlari bor bu. rangi qalay dizayni materiali yoqdimi senga uka nechi material de material, iphone rangi Tushunyapsan uka bunaqa bunaqa ranglar ancha munchasiga emas atayi yani. mana unga moslab ko'rsam bitta o'tirasan yo'q bo'lib qolasan endi bunaqa kostyum shim kiyish sanga emas uka buni kiyishing uchun kamida uchta to'rtta furani sotishing kerak tushunyapsana ko'rib turibsan toza haligi joyda kesganimiz shu o'rinda bir savol buyurtma qanchada tayyor bo'ladi buyurtma uch kunda tayyor bo'ladi noldan qildirmoqchi bo'lsang uch kunda yo'q tayyor desang uch minutda tayyor bo'ladi ayyorini olib ketaman desang kelasan shu o'rinda dirs dirs tanlaysan o'nta desag o'nta bitta desang o'n mingta desan o'n mingta tayyorlari ham bo'ladi albatta kuzatuvchilar uchun yana akel o'zingcha chiroyli gapirma tushundinga uka dastavka xizmati haqida dastavka xizmatini bo'yam aytib o'tdim yana aytaman o'rtoqlar dastavka xizmati yer shari bo'yicha bor rossiyaga ham bor ukrainaga ham bor amerikaga xitoyga yaponiya Koreya, Trinidad yana koreyaataan avstraliya Grenlandiya yarim morollarga ham bor borib beriladi bua ketdi mana namangan andijon farg'ona o'zbekiston xorazm qoraqalpog'iston Polni o'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi bolalar bor o'rnatib, agar mobodo defekt chiqsa ao'n kun kutib turasiz pul tushgandan keyin pulingizni qaytarib beradi unaqa gap bo'lmaydi bu tushunding a erakang turibdi buni orqasida aka dedak desan tamom o'rniga yangisini o'rnatib olib ketilai pulimni beringlar desa uligi erisg s ni meli olb muammo yo'q bokschilarni bilasana vazni o'lchashadi to'g'rimi kimnidi yetmish bo'lsa oltmish besh besh kilo semiradi to'g'rimi vesini ko'taradi biza ham o'sha qoida bo'yicha mobodo uyingdagi mebel masalan olib borgan narsa sal kattaroq bo'lsa uni kichkinaroq qilib beramiz kichkina bo'lsa kattalashtirib xullas uyinga плотniy qilib qilib berildi tushunyapsanazga mososadi razmeriga ham moslanadi endi mana bu narsani qara oddiy narsaga o'xshab ko'rinadi to'g'rimi materialni ko'rib turibsan haqiqiy teri haqiqiy teri bu timsoq teri ukam haqiqiy toza timsoq aligator terisidan qilingan ko'ryapsiz suv o'tmaydimi suv o'tmaydi suv o'tgana jinni suv o'tgana timsoq cho'kib ketergan bo'ladi tushunyapsana endi manga qara bunda nimalar bu? ukam o'tir bunda nimalar bu? sandan chiqmadimi y sandan chiqadi mana undan chiqdi ukam yot yot ukam mazzani qil ko'ryapsan a endi tur tur ukam manga qara qirq gradus uже san plyajda yotibsan tushunyapsan? uyingda ofisingda shunaqa narsa bo'lsa yaxshimi yomonmi yaxshimi yomonmi deyapman koryapsan ko'ryapsana uch xil pozitsiyada harakatlanadi Ko'rdingmi? zo'r 90. Opa. koryapsan ko'ryapsana nechchi Skor ko'rasan. Nechchi bu? 180. 180. bu nechchi 45. 45. qirq besh любой gradusda harakatlanadi mana bui tanidinga bu koa haqiqiy toza o'rningni topgin hayotda o'rningni topgin iplos o'rni yo'q mun ko'tar ko'ryapsanmi ichiga лyюбой narsa kirib ketadi hammani odamni ham ko'taradi moshinani ham qilib yuborsang bo'laveradi uydagi ortiqcha dishtavo hammasi kirib ketadi tushunyapsana удобный и bunday opib qo'yasan olbmob buni ichiga iplos sanaqalarga yurasanmi shiri gapirsa shundan tchib ketadigan qizlarga boribyurma iplos eri kelib olsa buni chekirib yurman buni sharmanda qilib un uchun mo'ljallanmagan kelishdiga omoo'tamiz marhamat mana rang trendagi rang bu rangni hozi ancha munchasi topolmayapti buni sariqqa rosa tushadi chini ching sarg'ayib ketsa ham rosa yashil qildirsang o'sha chiyni sargi bilan mana yashil rang mazza qilib yotaverasan bu ko'rib qo'y mana bu yerda mana o'sha ko'rsat shu boya ko'rsatgani polkalari bor haqiqiy fana degan stildagi dizayn ranglarni ko'rib ko'r ranglar uyg'unligi degan gapni eshitganmisan endi mana bu narsani qara bu endi bu battiki mas uka buni qara ovozn ko'ryapsan man qara qo'lingni tegizmay tur bu tozaligidan ukam ma qara ko'rdinga shundacdi mana shundan chiqdida jinni qayerdan chiqardid o'tir o'tirib ko'r ukam mana bu narsa jurnalist mana bu narsa o'zim uchun qildirganman qara ko'ryapsanmi tur yo'qol yo'qolib qol buyerdan jinni o'zim uchun deyapman ko'ryapsanmi ranglari 'shu kiyimimga tushgan bu o'zimni terimga moslaganman endi buni qulayliklarini qara uka manga qara ko'rdinga qalay ko'ryapsanmi endi manga qara iplos qochib tur ko'ryapsanmi choyni olib kel xotin degani yaxshi kelishdika endi manga qara uka ko'rdinga uka qirq besh gradus ham kitob o'qib yotadi e sanlar kitob o'qimaysan pashsha bosib telefondan bo'shamaysans yengil ideko mebel fabrikasiga tirs tirs dirs tirs telefonlar turibdi o'rtoqlar alali qilsalaringiz tamom tamom уже man sizlarga aytyapman muammo yo'q uka sanga muammo qilganda manga aytaverasan agar san manga muammo qilsang tamom bitta kalla qo'yib qoshingda anjumang qiladigan qilib qo'yamanh kallangacha ertib payolaringni yechib yubraman asabga tegma uka maqsadga o't bo'ldi vaqtima ko'pori maqsad jurnalist sifatida albatta barcha kuzatuvchilarimizga tavsiya qilaman ideko mebellar fabrikasini mahsulotlarini va albatta o'zim ham kelajakda bir uy olsam mana shu mebellardan olmoqchiman san jinni ekansanu bu toza jinni ekanu to'g'rimi uy olsam a buni ol oldin jinni buni olginda buni atrofiga uyingni qur harakatingni qil uka san toshkentga bor hammaga ovoza qil toshkent bilan gaplash shov shuv qil tushundinga uyda uyda bo'lmasin любой пayt boshqa joylar yigirma to'rtga yetti ishlasa buже oltmish uchga qirq ikki sakson sakkizga to'qson uch ishlayapti bos uka bittaylanib yo'qolib qolibkan san bilan tanisganimdan xursandmiz o'zingni ehtiyot qil otingni ham zo'r <laughs> amapman nima oting san ismim uz uz kanali muxbiri bahodir ziyo zo'r ham emas ekan bor yo'qolt o'rtoqlar xullas salom Sizlar bilan mencha kelishib oldik erik haydarni yangi super bizneslaridan bittasi ko'rib Ayda turbsizlar yengil yura yurak tomonga mana 'z bo'yini o'ziga ko'rib tursiza 20-30 ming dollar kirib ketgan endi mebelni sifati, u narsalardan muammo yo'q lюбой payt kelaverasizlar luboy payt Men kecha amerikalardan kelib olib ketishyapti ke. kelishdika tirs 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 muammo bo'lmaydi hoziroq al, ali alya qilinglar kimdir uyda si. uyd de ata ta qilaman, shu si. g'ala bo'lib yuraveradi si. shu qib ai doktorlar sizlar bilan erik haydar bo'ldi Davai.